Assalomu alaykum. Sinovlarga to'la davrni boshidan kechirayotgan aziz yurtdoshlar. Mana shu sinovli davrning hikmatini qarangki, xalqimizning ahilligi va g'amxo'rligi yuzaga chiqmoqda. Yurtdoshlarimiz o'rtasida iliq munosabatlarga guvoh bo'lmoqdamiz. Lekin ayrim munosabatlar esa bizni biroz ranjitmoqda. Bugungi aftari aynan mana shu mavzuga bag'ishlanadi. Karantin. Bu tushuncha bizning xalqimizga qanday ta'sir qildi? To'g'ri, karantin orqali ko'plab rejalarimiz o'zgarib ketdi. Harakatlarimiz cheklandi. Kimlardir iqtisodiy qiyinchiliklarni boshidan kechira boshladi. Lekin tan olishimiz kerakki, mana shu davrda ota-onalar va farzandlar o'rtasidagi munosabatlar yanada yaxshilandi. Xalqimiz tozalik va gigiyenaning ahamiyati qay darajada kuchli ekanligini angladi. Doim shoshib yuradigan odamlar esa jamoat joylaridagi navbatlarga amal qila boshladi. Kimlardir tomonidan nohaq hurmatsizlik qilinadigan soha egalari, shifokorlar va o'qituvchilarning qadriga yeta boshladi. O'zidan ortmaydigan odamlarimiz atrofdagi yordamga muhtoj oilalarga e'tibor bera boshladi. Qarabsizki, mana shu og'ir kunlar xalqimizni birlashtirdi. Yana shuni unutmasligimiz lozimki, karantin avvaliga xalqimizni xavotirga sola boshladi. Bir tarafdan kasallikdan zararlanganlar, bir tarafdan qoida buzarlar bilan munosabatlar yuzaga keldi. Mana shu holatlar ko'pgina soha vakillariga juda katta mas'uliyat yukladi. Bugungi kunda sog'liqni saqlash sohalari, ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya, Favqulodda vaziyatlar vazirligi va albatta yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tunu kun tinmay mehnat qilayotganliklari hech kimga sir emas. Ulardagi asosiy maqsad aholining xavfsizligi va salomatligidir. Aftariyat ko'rsatuv ijodkorlari karantin e'lon qilingan kundan boshlab Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan hamkorlikda shahrimiz ko'chalarida va barcha blok postlarda reydlar o'tkazib kelmoqda. Reydlar orqali siz tomoshabinlarga yuzaga kelayotgan vaziyatlar va ro'y berayotgan hodisalar yuzasidan axborot berib kelmoqdamiz. Biz shunga guvoh bo'ldikki, xavfsizlik xodimlari tun kun o'z xizmat vazifalarini sidqi dildan amalga oshirmoqdalar. Og'ir karantin va pandemiya xavotirlari tarqab ulgurmasdan, yurtimizda yana tabiiy va texnogen ofatlar ro'y bera boshladi. Xususan, Buxorodagi kuchli shamol, Jizzaxdagi sel toshqinlari xalqimizga bir qancha mushkulliklar olib keldi. Ayniqsa, Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv omborida yuz bergan favqulodda hodisa butun yurtdoshlarimiz qalbini larzaga soldi. Hech kim o'z hayajonini va hamdardligini yashirib o'tirmadi. Bu ko'ngilsiz voqealar esa xalqimizning yanada birdam bo'lishi uchun xizmat qilmoqda. Boshpanadan ayrilgan yurtdoshlarimizni moddiy va ruhiy qo'llab-quvvatlash maqsadida davlat bilan baravar ko'plab saxovatli yurtdoshlarimiz yordamga oshiqdi. Xususan, madaniyat sohasi vakillari va san'atkorlarning ham xayriya tadbirlaridagi faolliklari tahsinga sazovordir. Biz uchun madaniyat sohasi vakillarining o'rni beqiyos. Biz san'atkorlarni sevadigan xalqmiz. Shu munosabat bilan yaxshi kunlarimiz, to'y va marosimlarimizni ularning ishtirokisiz tasavvur eta olmaymiz. Ayniqsa, ijrochi xonandalarimizning qo'shiqlaridan juda ta'sirlanamiz. Bu qo'shiqlar bizni vatanparvarlikka o'rgatadi. Birlashaylik, ko'rinmas yovga qarshi tumari suv altomishga aylanib. O'zingdan qo'ymasin xalqim o'zingdan. Mana shunday qo'shiqlar va san'at ahlini biz qadrlaymiz. Agar bu san'at ahli xalqimizning og'ir kunida birdan bo'lib o'z yaxshiliklarini ayamasa, bu yurtdoshlarimizni ikki hissa to'lqinlantiradi. Xalqimizning sevimli yulduzi O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova ham sardobalik aholimizga yordam berish maqsadida xalqimizga murojaat yo'lladi va birdamlikka chaqirdi. Murojaatga javoban ko'ngillilar bir necha kun davomida san'atkorning uy manziliga turli xildagi oziq-ovqat mahsulotlari, ro'zg'or uchun kerakli anjomlar va pul mablag'larini yetkazib berishdi. Bu jarayonni aks ettiruvchi videoroliklar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi.
tinib tinchmagan yulduzimiz amalga oshirayotgan bu xayriyani ko'pchilik qo'llab-quvvatladi. Biroq kutilmaganlik Yulduz Usmonova 3-may kuni tunda Instagram sahifasi orqali ichki ishlar organlari xodimlarini qattiq tanqid qildi va bu video ko'pchilikni hayratga soldi. Nomard, bunaqa nomard militsiya ko'rmaganman. Bugun Mirza Ulug'bek rayonining militsiyasi trassaga qarayman dedi. Shu mayor kelgan. Qarayman, bitta militsiya beringiz, GAI bering dedim. Biz eplamay qoldik. Xo'p dedi, bermadi. Uchastka bo'y chiqmadi. Yuq sizlarga. Qadar lanati bo'ldilar bugun. Xalq birlashdi, xalqni yonda turmadilar. Tu! GAI-larga. Militsiyalarga. Turmadilar bugun. Bu video mazmunan xonandaning ichki ishlar xodimlaridan o'ta noroziligini aks ettirayapti. Vaholanki, xalqimiz boshiga birin-ketin sinovlar tushayotgan tahlikali va o'ta og'ir kunlarda betinim xizmat qilayotganlar ham o'shalar-ku. Yulduz Usmonova vaziyatni qonundan tushunmasdan, shoshqaloqlik va qiziqqonlik bilan xato qilib qo'ydi chamamda. Bu uning xayrli ishlariga soya soldi desak, yanglishmagan bo'lamiz. Iltimos, xijolat bo'lmanglar, beringlar. Hatto umuman sharoit yo'q. Xudo xolasa, Alloh akbar. Salomlar. Mana toshingiz. Toshingiz kerak. Sochiqlar ham kerak bo'lsa. To'g'ri, har bir sohada xato qiluvchi xodimlar uchraydi. Kimningdir mas'uliyatsizligi tufayli butun organ xodimlarini la'natlash na insoniylik, na madaniyat doirasiga kirmaydi. Bu xuddi daraxtning shoxini kesaman deb yildizini qo'porib yuborishga o'xshaydi. Ma'nodor qo'shiqlar va jozibali kuylar ketidan haqoratlarning yangrashi yurtdoshlarimizning e'tirozlariga sabab bo'ldi. Qo'llarni har xil qilib militsiya xodimlariga nisbatan haqoratomuz gaplari buni qanday tushunish mumkin? O'tirib olib, davlat xodimlarini haqorat qilish, padariga la'nat degan so'zga manchi dolmadim. Maqsadimiz taniqli san'atkorning shaxsiyatini qoralash emas. Muborak oyda har kim o'z qilmishi uchun o'zi yoki savob yoki gunoh orttirib olaveradi. Lekin xalq e'tiborida bo'lgan diniy ta'limdan xabardor inson nahotki o'z hissiyotlarini jilovlay olmaydi. Nahotki jahl chiqqanda mushohadani unutadi. Bugun xalqqa asossiz ravishda organ faoliyatini va xodimlarini qora ko'rsatish qonunbuzarlik hisoblanadi. Hamma-hammalaringizdan ulg'aygan kunda dillaringni og'ritgan bo'lsam uzr so'rayman ulug' kunlarda. Lekin hammamizda ayib bor. Men xotin kishiman, lekin men aybsiz ko'rmagan joyda ko'r ko'zlarim bilan gapirdim. Ko'rganim uchun gapirdim. Ko'rganlarim uchun uzr so'rayman, gapirganim uchun uzr so'rayman. Aziz yurtdoshlar, aziz san'atkorlar, aziz xalqimiz. Bugun biz har qachongidan ko'ra bosiqroq bo'lishimiz shart. Muammolarni baqir-chaqir yoki qarg'ishlar orqali emas, balki murosa va kelishuvlar orqali hal etishimiz mumkin-ku. Ich-ichimizdan bir-birimizni yemirishga emas, balki qo'llab-quvvatlashga intilaylik. Shundagina sinovlar chekinadi va xalqimizning baxtli kunlari yana qaytadi. Buyuk tariximiz olijanob mehnatkash xalqimiz bor. Bizni faol qo'llab-quvvatlayotgan aziz yurtdoshlarimizga rahmat aytmoqchiman.